Oldincha kichkinaligimda rosayam orzu qilardimda. Anaqa kechqurun светомузыка larda yursam derdimda. Yaxshi niyat qilsa bor odam amalga oshar ekanda. Kechqurun yursam, kunduzgidek yursam, faqat светомузыка lar bo'lsa, rosa chiroyli bo'lsa xohlardim. Alhamdulillah, Xudoga shukur yetkazganiga deyman boru. O'zim xohlaganday, orzu qilganim sekinlik bo'lsa ham, sekin-sekin bo'lsa ham amalga oshayotganiga Xudoga shukur deyman. Hamma faqat yaxshi niyat qilinglar, nima qilsanglar ham. Xudoga ming qatla shukur boru deyman. Bugun ishxonadagi qizlarga ko'ksi yeyishga boraylik, ko'ksi yeyishga boraylik dedi. Bir qizlar man yomon ko'raman deyapti. Man rosa xohlayapman-da. Alloh oyim telefon qilyaptilar. San seni ko'rishga keldi, ko'ksi olib qo'ydik, холодильник ka muzdek qilib kelsang ichib olasan deyapti. Oyi bugun ishlarim ko'payib ketdi, rosa ko'ksi ichgim kelyapti dedim. Alloh sevgan bandasi ekanman-da. Rosa ko'ksi xohlayotgandim. Bugun hozir muzdek borib ichib olamiz. Ketdik. Yaxshi.